Bitta fikringlarni bildiraverasizlarmi? Mana shu yerda to'g'riga yo'l bor. Bu tomondan ham to'g'riga kelgan yo'l bor. Hozir tegib turibdi. Bu yerda 10 qo'l qoidasi bo'lishi kerakmidi yoki yo'qmi? Shu haqida bitta kommentariyada fikrlarni bildirib yuboringlar. Bu tomondan to'g'riga kelgan yo'l bor. Keyin bu tomondan ham to'g'riga kelgan yo'l bor. To'g'riga chiqib ketish kerak. Hozir bu yerda 10 qo'l qoidasi amal qiladimi yoki yo'qmi? Hozir gayl aytibdi, bu yerda deyapti. Cobalt mashinasi haq edi deyapti. O'tkazib yuborish kerak deyapti. Ushbu avtoturargohdagi yo'l transport hodisasida kim aybdor? Keling birgalikda ko'rib chiqamiz. GAI xodimining fikricha, Cobalt haydovchisi haq ekan va bu yerda 10 qo'l qoidasi ishlamas ekan. Lacetti egasi Cobalt haydovchisini o'tkazib yubormaganligi uchun yo'l transport hodisasida asosiy aybdor etib belgilanibdi. Lekin bu xato. Amaldagi yo'l harakat qoidalari bo'yicha tartibga solinmagan teng ahamiyatli yo'llar kesishganda 10 qo'l qoidasi ishlaydi. Bu holat hatto davlat test imtihonida ham keltirib o'tilgan. Ya'ni avtoturargohlarda ham 10 qo'l qoidasi amal qiladi. Sizda ham avariya holatlari yuzaga keladigan bo'lsa, malakali Yevroprotokol xodimlarini ROD 24 ilovasi orqali 24 ga 7 chaqirsangiz bo'ladi. ROD 24 ilovasini esa Play Market hamda App Store'lardan yuklab olishingiz mumkin.